Romanovich, mana bizda shu yerda xalq to'plangan, chegarani og'zida, Mashtakova postida 50 km mana shu yerda hamma xalq to'da bo'lgan. Xalq iloji qolmadi. To'da bo'lishiga sabab mana magazinga chiqamiz desak 4000 rubl shtraf qilibdi. Men o'zim shofyorman. Mana mashinam. 2 oydan beri mana shunday ahvol. İloj yok. Hammamız bu uyga ketishimiz kerak. Maya qarang-da. Mana shuni eshitib o'tirgan O'zbekiston prezidenti eshitibdi. Boshqa o'sha stolda o'tirgan insonlar eshitibdi. Mana shu xalq ish bo'lgandan keyin ish hozir yo'q. Mana bir joyda produkt olamiz deb, boshqa joyda deb karantinni buzasan deb 1000 rubl shtraf qilibdi. Kimdir mana avtobusda kelibdi, kimdir yengil mashinada kelibdi, kimdir peshkov. Hammamiz mana shu yerda to'da bo'ldik. Endi iltimos sizlardan, bizga bir yo'l ochib bering mana shu yerdan. O'zimizning mashinalarimiz bor. Tulki bizga koridor, hech bo'lmasa 3 kunlik koridor ochib beringlar shu yerdan. İltimos qilamiz Qozog'istondan O'zbekistongacha. Mana xalq to'da bo'lib ketdi, iloji bo'lmadi. Mana Qirg'iziston xalqi Qirg'iziston xalqi mana shu yerda to'da bo'lgan-ti. Bir 100 ta kishisi. Ana Qirg'izistonning xalqini olib ketdi. Mana Qirg'iz mashinalarini birontasini ko'rmaysiz. Hamma o'zbeklar qolib ketdi. İltimos sizlardan. Bizga ko'chalarda yotib biz mana. Mashinalar ichlarida yotib biz. Xatarlik ham ko'payib ketdi, mana deyman. Mana mana berdi. Mana berdi, yosh bachaliklar bor. Ayollar bor. İltimos sizlardan bizga mana bugun 11 may kelganimizda ham bizga 29 martda kelyotdik mana shu yerga. 11 kundan beri yotib biz. Mana shu yerda ochiladi deydi, ochiladi deydi, iltimos sizlardan. İmkon qilib beringlar. İmkon qilib beringlar. Mana shu xalqqa qaranglar. O'zbekiston xalqi ko'chada qolib ketmasin. İltimos sizlardan, ish bo'lsa bizga 3 kunlik koridor ochib beringlar. Bizlarni o'zimizning mashinalarimiz bor, mana avtobuslarimiz bor. Bizga mashin kerak emas, boshqa narsa kerak emas. O'sha mana chegarada o'tayotganda doktorlar bizga kasalmi, kasal emasmi o'shani aniqlab keyin olib ketinglar. Tamam. İltimos sizlardan. Yotamiz karantinga borib, mayli rozi bizlar. Mana shuncha xalq mana shetda mana. Hamma ham. Ha, sherlarda ham boring mana katta shoh. Mana avtobuslar ham mana erkaklar va ayollar bitta tualetga kirilyapti. Bir sutka yetadi, bir sutka. Bizga 3 kunlik koridor ochib beringlar, bir 2 kunlik bo'lsa ham.